Bu balacası mı bu? Mana şunaqa balası bu. Maşallah, bu canavardı qarı. Tojikiston hisori qo'zlari edim. Hisori qo'zi mana. Mashlardan keyin tushdi boshdan. Qo'chqorcha mana. Uruqqa saqlasa ham bo'laveradi, Farg'onjonmi? Mana shunaqa 30 ta yana bola qo'ylarimiz bor. Bu birinchi tug'ma qo'ydi bolasi. Assalomu alaykum, qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. Siz yana Farhod Tusov kanalini kuzatib boryapsiz. Do'stlar, bugun biz sizlar uchun Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo Tekstil, ya'ni piyozchilik mahallasiga keldik. 2022 yılda yangi sezon boshlandi, ya'ni yangi qo'ylar tushishni boshladi. Qo'zi, qo'chqor, bug'o, soliq, ona bolalik hamma-hammasidan kelgan. Bugungi videomizda asosan sizlarga qo'zi, qo'chqorlarning narx-navolari, bu qo'ylarimiz qatdan tushdi, kilosi nechi kilo, narxi nechi pul, dastavkalari bormi, barcha-barchasini sizlarga yoritib berishga harakat qilamiz. Agarda sizlar kanalimizda mehmon bo'lsalaring, obuna bo'lishni unutmaymiz, like bosib kanalimizni qo'llab-quvvatlab qo'yamiz degan umiddamiz. Sizlar ko'p kutmagan holatda bo'lmasam biz video syomkalarimizni boshladik. Bu qo'zi qo'chqorlarimiz qayerdan kelgan? Hozir shu akalarimizni o'zlaridan so'raymiz. Aka, bu qo'zilarimiz qayerdan kelgan? Necha oylik? Bir o'zingiz chiroyli ma'lumot bersiz. Farhodjon, bular 10 oylik, 11 oylik tish buzuqiga kelib qolgan qo'chqorlar bular. Tish buzuqiga kelib qolgan. Sori qo'chqorlari. Tojikiston sori qo'chqorlari. Bu hozir qayerdan kelgan Tojikistonda, agar qayerdan tushyapti? Tojikiston bizga Cher Sarosiyo orqali o'tadi. Aha. Tojikistonda Jilikul, Regab degan joylari bor. Aha. O'zi joylardan kelib tushadi aka bizga. Ya'ni Surxondaryoda Sarosiyosiga o'tadi, Surosiyodan bu tomondan olib kelinadi. Gap yo'q. Endi bularni hozirda kilolarga taroziga qo'yib ko'rildimi, qo'yilgan yo'qmi? Taroziga qo'yganimiz yo'q, Farhodjon, lekin taroziga tortib beraveramiz. Bemalol taroziga tortib olaman deganlar taroziga tortishga telefon qilishursin. Eng kichkinasi. Eng kichkinasi taroziga. Taxminan endi 57 kilo, 55 kilo atrofidan 70 kilo, 75 kilogacha qo'chqor qo'zlarimiz bor. Demek taroziga ham qo'yib beriladi. Taroziga ham qo'yib beraveramiz. Necha pul qo'yiladi taroziga? 43 mingdan qo'yib beramiz. 43 ming so'mdan taroziga qo'yib beriladi. Trivesini. Endi optim soni nechta batta? Soni 30 ta. Soni 30 ta. 30 tani bir joyga boqaman, qurbonlik hayitiga tayinlayman deganlar uchun necha pulga beramiz optimiga? Bir joyda bo'lsa optim 2.5 dan beramiz. 2.5 million so'mdan. Mana kattalari ham, orasida uni kichkinalari ham hammasi birga kirib ketadi. Hammasi quyuq suyuqi bo'ladi. Hammasini bitta olganga. Hammasini bitta olganga. 30 tani bitta odam bitta kishi pul sanab berganga 2.5 dan dastlabki qilib beramiz. Endi hozir baq aytdilar, yana tanlab olishini aytib o'tamiz. Tanlab olishganga necha pul beramiz? 10 ta zo'rini tanlaganga necha pul? 10 ta eng kichkinasi necha pul? Zo'riga 3 milliondan 10 ta 15 ta oladigan bo'lsa. Zo'riga. Eng kichkinalarchi. Bitta bo'ladigan bo'lsa o'zini holatiga qarab kelishaveramiz, Farhodjon. Gap yo'q. Endi hozir narxni aytyapsizki, bu aytiladigan narx, yana prosta narx aytilyapti, tushib o'tib ham berasizlar. Do'stlar, xudo xolasa bu bozor narxlarini ham chiqaramiz. Bozor narxlari cha ko'tarilib qoldi, yana o'shini ham hisobga olib qo'yasizlar. Hozir narx aytyaptilar, yana tushib beradilar. Endi bularda olgan odamga dastavkalari qanday bo'ladi aka? Dastavkalari bepul. Vodiy bo'yla bitta ikkita olgan odamga ham yetkazib berish xizmati bepul. Dastavkalarimiz bor. Boshqa viloyatlarga, masalan Toshkentga, yoki Jizzaxga, yoki Samarqandga, Qoraqalpog'iston Respublikasini tortib Xorazmgacha kamida 10 ta olgan odamga, masalan 10 ta qo'chqor olgan odamga bepul yetkazib berish xizmati bor. Endi hozir bularni yemlaydigan bo'lsa, o'sha 140 kilolik, 160 kilolik qo'chqor bo'ladi, vestni ko'taradigan. Kashtanlarni qarang, kashtan. Qozog'iston sortida, hammasi o'zi tutiladigan sortida. Oyoq qo'llari cho'ziq, sifatlari zo'r. Necha kun bo'ldi tushganiga, hali pardoz ham qilinmabdi, hali. Pardoz qilinmabdi. Yeb ichishlari joyida. Yeb ichishlariga xudo xolasa bir qatta garantiya. Yemasa, ichmasa, private chiqsa almashtirib berib. O'rniga almashtirib ham berilaveradi, xudo xolasa. Gap yo'q. Yeb ichmasa bir qatta sinab ko'rasizlar, yeb ichish yoqmaydigan bo'lsa, yaxshi bo'lmasa, almashtirib ham o'rniga boshqasini olib ketaverasizlar. Masalan, 10 ta, 15 ta, masalan, yarmini olaman degan odam, 15 tasini olaman degan odamga 2 650 mingdan dastlabki qilib beramiz. 2 650 mingdan yarmini olaman deganga. Chunki ichida 3 ta, 4 ta kichirog'i bor xolosda, qolgan hammasi standart bir xilda, bir 50 ta 100 ta qo'yib. Endi mana yarimi deyilyapti, yarimida qanday bo'ladi? Tanlab oladimi yoki mana shu kelgan bo'lsak, mana shu o'rtasidan shunday haydaymiz, yarim baq o'tadi, yarim aq o'tadi, o'shdan ketsinmi? Xohlagan tanlab olaversin. Ha, 15 ta olsa? 15 ta oladigan bo'lsa, yoqqan tanlab olaversin.
tanlab olinaveradi. Gap yo'q. Hozir bolalik qo'ylar ham tushdi deyilganda, bolalik qo'ylarimiz ham bor. Hozir ularni bir qator ko'rsatib o'tib ketamiz. Do'stlar, yana bir qator manzilni aytib o'tib ketamiz. Farg'ona viloyati Toshloq tumanida Devotextil oldiga kelasizlar. Shuning pastdagi nomerlarga telefon qiladigan bo'lsalaring, sizlarga to'liqroq yana ma'lumot berishadi. Agarda bu partiyadagi qo'ylarimiz mobodo sotilib ketadigan bo'lsa, yana yangi partiyalar kelishni boshlaydi. Juda ko'pchilik qo'zini so'rashdi, boshlashdi. Qo'zi Telegramda ham tinmayapti. Xudo xolasa qo'zilarimiz 2 haftada tushadi. Xudo xolasa 2 haftada. Kichkinaroq hali. Olib tushishni boshlaymiz-a, xudo xolasa. Xudo xolasa keladilar, qiynalib qolish mumkin-da. Hozir olib chiqsak, olib chiqsak ham bo'ladi. Gap yo'q, do'stlar. Bilgandan keyin qiynalib qolishadi-da hozir. Xudo xolasa qo'zi sezonga ham 2 hafta qoldi. 2 haftada qo'zini olib kelishni boshlaymiz. O'zimiz ham yozishyapti. O'zim ham xudo xolasa aqib borib, o'sha olib kelayotganimizni, ajratayotganimizni bir video qilib sizlarga yetkazib berishga harakat qilamiz. Do'stlar, doimo sog' bo'linglar. Videomizda xato kamchiliklari bo'lgan bo'lsa sizlardan uzr so'raymiz. Hozir mana bu tomonda bolalik qo'ylarimiz ham kelgan ekan. Bolalari ham bor. Mana bu tomonda bolaliklar bor. Mana. Do'stlar, mana. Bolalilar ham bor ekan, undan tar tomonlarda ham yotishdi mana. Bu bolasini qaranglar, zo'rlari bor. Bemalol kelasizlar, bolali desalaring do'stlar, mana bolalilar. Endi bo'g'oz deydigan bo'lsalaring, ular bo'g'oz, ha? Ular bo'g'ozlar. Mana bo'g'oz so'raganlar uchun eng qizig'i 1-2 tug'ma yoshlari, bular ha? 1-2 tug'ma. 1-2 yosh tug'ili. Tug'ganlarni bolalikka o'tkazamiz, bular hali tug'ilmaganda. Ha, bu bo'g'ozlari. Bo'g'ozlar. Xullas, qo'z ishqovozlari, qo'zi, bo'g'oz ishqovozlari, bo'g'oz, bolaliklardagi bolalik hammasidan bor. Kelasizlar, yoqqanini olib, olib kelish imkoniyatlariga egasizlar. Agar sizlar bizni musofirdan kuzatib borayotgan bo'lsalaring, musofirdan yoqqan, masalan, shu qo'y yoqqan bo'lsa, shuni screenshot qilasizlar-da, mana shu qo'y qilib belgilab turib tashlaydigan bo'lsalaring, ashi sizlar tanlagan qo'ylar sizlar manzillaringa yetkazib beriladi. Bu bolachasimi bu? Mana shunaqa bolasi bu. Mashalloh, bu jonavorni qarang. Tojikiston hisori qo'zlari edi. Hisori qo'zi mana. Mashlardan keyin tushdi boshda. Qo'chqorcha mana uruqqa saqlasa ham bo'laveradi, Farhodjon. Mana shunaqa 30 ta yana bola qo'ylarimiz bor. Bu birinchi tug'ma qo'ydi bolasi. Gap yo'q, birinchisini bolasi, ha? Birinchisini bolasi. Birinchisiga mana shu qo'zimni bergan. Gap yo'q, vashi zo'r. Ana do'stlar, mana shunaqa qo'zlarimiz, mashlardan olib tushamiz-da, to'g'rimi? Bulardan shularda sal kattaroqlari bor. Do'stlar, hozir o'sha mintami, 2000 boqilyapti ag'da. Sekin onasidan ajratib olib tushamiz. Iloji bo'lsa o'zim ham aqqa borib, o'sha olib kelingan joyda syomka qilib olib tushamiz, xudo xolasa. Bir borganimizda 1000 ko'rdik, keyin borganimizda yana 1000 ko'rganmiz, 2000, 3000 bor. Xudo xolasa qo'zi bu yil zo'rlarini o'sha zotga boqaman deydiganlar uchun yaxshi nasldorlarni olib tushishga harakat qilamiz. Sog' bo'lasizlar do'stlar. Tarozi xizmati ham bor, azizlar. Taroziga ham qo'yib beriladi-da. Qo'yib berish xizmati ham bor. Aytdik-ku, gap yo'q. Bosqilsin. Yo'q, bosganim yo'q, ketyapti video. Yo'q. Ha? Bir tomosha qilib qo'yapti. Endi do'stlar, qiziqdim. Iloyim Farhodjon menga ham nasib qilsin shunaqa qo'ylar boqish deganlarga iloyim qoras qo'yiga to'lib kelsin, ha? Hammani iloyim. Zo'rlari to'lib kelsin mana ularga o'xshagani iloyim.